To'yga ishlatishga tayyor apparatimiz sotiladi. Assalomu alaykum, hurmatli apparatchi akalarimiz va apparatga qiziqadigan, yangi ish boshlayotgan akalarimiz. Sizlar uchun tayyor komplekt apparatimiz bor. Hamma narsasi ichida, olib ishlatsanglar bo'ladi. Xo'p, bunda обзор imiz boshlaymiz. Nizalarimizga 2241 kolonkalar turibdi. Juda ham zo'r kolonka, buni ishlatib ko'rganlar biladi. Qutilarimizga e'tibor qilasizlar, заводской Dinakor korpus stilida yasalgan. Tepalarimizda bo'lsa 500 A dinamiklarimiz turibdi, пищалка larimiz неодимный пищалка lar. Hammasini чехол i bor korpuslarimizda. Bundan tashqari 5 kilovatli laterimiz bor. Mana shu Dinakord bilan groundga tushadi. 5 kilovatli later, mana kabellari ichida, дистанционный mikrofoni bor va bitta mikrofon стойка si bor. Dinakord pultimiz bor, активный, 10 kanalli, реверс сохранить qiladigani. Xo'p, mana buni tagida bo'lsa ground усилитель imiz bor, mana bu ikkita nizani ishlatadi. Akalar, narxiga keladigan bo'lsak, 25 million so'm qo'ygan edik. Скидка narxlarda kelishtirib beramiz. Agar jazman клиент bo'ladigan bo'lsa, 21 million so'mga mana shu apparatimizni beramiz. Bo'ladigan joyi shu. Agar kimga qiziq bo'lsa, mana shu apparatimiz tayyor apparat, hamma narsasi bor. Дистанционный mikrofonlargacha tayyor. Narxi 21 million so'm, pastdagi raqamlarga telefon qilasizlar. Kolonkalar o'ralmagan, tekshirib olsanglar bo'ladi.